Keçiniz, yillik hisobatlaringizni berib yuboring, tekshirib chiqishim kerak. Xo'p. Mana marhamat. Aha. Bormay Alijon. Assalomu alaykum Dilshod aka. Va alaykum assalom. Rahmat, yaxshi. Hisobot nima bo'ldi? Olib chiqib berasizmi? Xo'p bo'ladi, faqat 5 minutdan keyin. 5 minut? Ha. A bu 3 kundan beri 5 minut so'rayapsiz, bilasizmi? Yo'q, bu oxirgi 5 minut. Yilni oxiri topshirish kerak-ku. Yo'q, tayyorlab qo'yganman, kompyuterdan topolmayapman. Diskda bor. Hozir chiqaraman-u, xo'jayinga olib kirib beraman. Shunga ham 5 minut kerakdir. Yo'q, bo'ldi, boshqa kerak emas. Bo'pti. Oxirgi marta aytibman. Xo'jayinga olib chiqib bering, tushundingizmi? Bo'ldi. Hozir 5 minutda xo'jayinni qo'llarida bo'ladi. Xo'p. Laylaxon. Hmm. Yaxshimisiz? Rahmat. Siz bilan so'rasha olmadim, uzr. Hech qisi yo'q. Charchamayapsizmi? Rahmat. Ha, yaxshi. Oxirgi marta aytibman. Olib chiqib bering. Tushundingiz-a? Olib chiqib beraman. Yaxshimisan hali? Yo. Tuzumsan? Hali, qalaysan? Salom. Assalomu alaykum. Здравствуйте, девушка. Здрасте, здрасте. Конничева. Конничева. How are you? Оғайным. Ха, танимен. Ха, танимен. Мен келгенім ану Насиба бару? Қайсы Насиба? Ану мен билан оқиган қизчи? Хош. Чет елде. Хош. Ошани адресини бера олмайсам? Йўқ, уни адресини билмайман. Сиз билмайсизми? Йўқ. Билардинг-ку? Yo, uni eski adresini bilardim, yangisini bilmayman. Xo'p, o'sha eski adresini ber. Boshim og'ritma, o'z ishim ko'p. Hisobotlarni topshirishim kerak. Bilmayman ham, aytmayman ham. Undan chiqdi bilarkansan-da. Aytmaysan-a? Yo'q, aytmayman. Assalomu alaykum. Va alaykum. Voy! Vo, bala. To'xta mima. To'xta dedim. To'xta mima. Nas badrsiniz? Vali to'xta. To'xta mima. Vali to'xta keng. Nas badrsiniz? Iltimos to'xta, bir yillik hisobotlarim bor, tez ketdi. Nas badrsiniz? Bilmayman nasi badrsiniz. To'xta. To'xta mima. To'xtam bo'ldiraman. Ishla bo'lsa. Nas badrsiniz sho'lasan. To'xta. Бер, дискімі қайтар бер бәлі, болмаса. Дейбі мәңге ғоз милисі чақырама. Бақырма өтшір, дамин чықарма. Дискімі бер. Сим-карталан қамасы өзің. Мәңге ама қамасы? А, қамасы. Дискіні берсам болдым? Болмасы ешін тұр болсын ем олымын, бер. Машымы? Бер. Тоқта Насиба адресіне? Ербекқа. Эт адресін Насиба. Ербекқа тұтам. Насиба адресіне Хай балакай. Менге қара. Қач. Тоқта. Насбадыр бар. Қоймаймын. Қоймаймын дедім. Насбадыр сен қоймаймын. Білмейсің қайырға айтамын. Қач дедім сенге. Shapkasida. Nima shapkasiga? Qo'ying, boshingizni urmang. Topgan bahoniyni qara. Yiqilib shu bir narsa qilsa, nima qilasiz? Hali? Bali? Uchiga chiqqan bir bigar ekansan, qanaqa bali? Meni o'g'limi ismi? Bilolbek. Yur balam, ketdik. Boshingizni qursin. Ana! Ha.
Ali! Meni ishdan qayda borishadi, qayerdasan u? Ali! Ali! Axir uning ichida hisobotlari bor, diskni qaytarib ber! Iltimos o'rtoq, qayerdasan u? Ali! Charchab ketdim-u qidiruvrim! Qayerdasan, chiqa qol! Ishdan qayda borishadi meni eshityapsanmi? To'xta! Vali to'xtatsam! To'xta! Nazma adresini aytasanmi yo'qmi? Bilmasam qayerda aytaman! O'ylab ko'r tag'im, men yuguraman, farqi yo'q menga! Yugursam o'ylolmayman, to'xta! Tez yurar elektropoyezdga jo'nadi. Qaytaraman. Aytasanmi yo'qmi? To'xta dedim, qayerda aytadi! Birinchi yo'ldan 18-chi Toshkent Buxoro yo'nalishidagi tez yurar elektropoyezd. Ali, charchamadingmi? Yo'q, charchadim! Yur, poyezdni sumur! To'xta, poyezdga chiqa! Nima bo'ldi? Og'aynim yo'qotib qo'ydim. Qidirib yuribman. Ismi nima og'ayningizni? Vali. Tashqi ko'rinishchi. Sal telbaroq. Yo'q, ko'rinishini so'rayapman. Haligi Olimpiyada ko'zoynak taqqan. Bo'ldi, yes qilamiz. Men kutgan kunlar keldi. Bo'la qolsangiz. Hurmatli grajdanlar. Hurmatli grajdanlar. Bugun vagonimizda mudhish bir hodisa yuz berdi. Vali ismli yigit to'satdan sirli holatda g'oyib bo'ldi. U bilan birga kelayotgan do'sti Ali 2 soatdan beri vagon qidirib, o'z do'stini topolmay faryod chekib yuribdi. Iltimos, uni ko'rganlar darhol menga murojaat qilsin, ya'ni vagon rahbariga. Ne vohma qilas? Uka, shu maftuniy filmini ming marta ko'rganman. Shuning uchun mana shu yerlarda qolib ketdim, ishonasizmi? Bo'lmasa men aktyor bo'lib ketardim. Boshimni qotirmang. Hozir e'lon qilamiz, hozir. Hurmatli grajdanlar. Hurmatli grajdanlar. Kimda kim egnida olimpiya kiygan, ko'zoynak taqib olgan yigitni ko'rib qolsa? Yo'q, olinmagan. Yana olinmagan. Men sizga nechta marta oling deb aytganmidim? Aytganmidim soling deb yo'q aytdim. Tayyorlab qo'ydim, yo'qmi? Yo'q, yo'q. Dazmollab sop qo'ydim sumkaga. Bildingizmi? Nima qilib qo'ymagansiz? Dazmollab sop qo'yganman, tayyorida bo'lsa kerak, yaxshi qarasizmi? Solinmagan. Tuhmat qilasiz har doim. Solmagansiz. Yaxshilab qarang-chi. O'zingiz qarang. Kechirasizlar. Olsam ham sizni kechirmayman. Bu qilig'ingizni kechirmayman. Eshitdingizmi? Bilib qo'ying. Agar bundan keyin bu ish yana takrorlansa, umuman kechirmayman. Kechirmang? Kechirmayman. Kechirmang? Kechirmayman. Kechirmayman dedimmi? Kechirmayman. Nega kechirmaysiz? Odam bo'ling, keyin kechiraman. Odam bo'lmay qoldim. Tovba, kechirmayman. Sizlar noto'g'ri tushundinglar. Men chiqdim, men noto'g'ri tushunaman, faqat siz tushunarkansiz. 10 yildan beri men noto'g'ri tushunarkanman. Meni to'g'ri tushunganingizga kechirardim. Kechirardim. Men butun umr kechirib kelganman, tushunib kelganman. Nimani kechirdingiz? Nimani tushundingiz? Mayli, hayotingizga aralashmayman, uzr. Siz meni hayotimga umuman aralashmang. Boring. Ha, meni hayotimga aralashmang. Tushundingizmi? Aralashmang. Siz ham aralashmang. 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 Ko'zoynak taqqan bolani ko'rmadinglarmi? Yo'q. Dadajon, o'qishim tugashiga ozgina qolgan edi. O'qiganim yaxshiroqmidi? Bo'ldi-da. Qachongacha o'qiysan? Chala qolib ketdi-ku. Ey, qari qiz bo'lib qolyapsan-ku. Ey qiz. O'qishing chala qolgani bilan umring o'tib ketyapti-yu, qizim. Vis mahalla sovchi bo'lib chiqdi, to'g'rimi? Gapirmang, gapirmang. Hammasini qaytardiga. Uyat bormi o'zi senda, a? Mahalla ko'yni oldida sharmada bo'lib qoldi-ku, a? Ey, Guli, anonet, etanon. Dadayini o'rtoqlari bor. Voy. Aytmoqchi, ota nima edi? Ajibi bor, qahramon. Ha. Jipi bor qahramon aka, sovchi yuboribdilar o'g'illariga. O'g'illari nima ish qiladi? Toshkentga qatnaydi, biznesmen. Ha, biznesmen ekan. Aytmoqchi, yoshi nechida ekan?
23 yoshda bo'lsa kerak. Yo bo'lmasam 24 da dur. 9 yosh kichkina-yu. Voy, nima qildi? Voy. Voy, nima qildi? Nima qildi? Mana onang ham mendan 8 yosh kattaku. To'g'rimi, Gulchehrapa? Hazilis qursin. Hozir hazilning o'rni nima? Xo'p, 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 xo'p. Men qalay. Kim aybdor shunga? Kim aybdor? Ha? O'zi aytdi. Yana 5-6 yil o'qiyman deb yursa, dugonasiga kelin bo'ladi unaqa. Ha, to'ppa to'g'ri. Shuni ayting. Bo'ldi. Erga tegasan. Voy, voy qizim. Sevmayman. O'qimagin deyotganimiz yo'q. O'qi. Biz hech ham bunga qarshi emasmiz. O'qi. Lekin oila qurib, Pyotrdan so'rab o'qishingga boraver. Ha, turmushga chiqqandan keyin qancha o'qisang o'qiyaver, o'qitmaydi. O'qitadiganiga beramiz. Keyin o'qi. Qancha xohlasang, tushunarlimi? Tushundingmi? O'qi. Hech kim qarshilik ko'rsatayotgani yo'q. Kim? Alo. Buda? Kim? Ye? Qahramonjon? Jipi bormi? Ha? E, Xudoga shukr. Ha, rahmat, o'zingizlar tinchmi? Ha, rahmat. Poyzda kelayotgan ekansizlar. Ha? Poyzda kelyapmiz. Ha? Ye, qayerdan ko'rdingiz? O'g'lim ham kelayotgan vagoninglarning 5-chi kupesida kelyapti. Ko'rib qopsizlar. Ha, ha, biz mana 7-chidada. Ha. Qizingiz ham yonizda ekan. A shu bahona ularni uchrashtirsak, yoshlar bir-birini ko'rsin, tanishsin. Nima deysiz? Atava? Nima deydi? Voy, zo'r bo'ladi-ku. Ey, bu yerga kelarkanmi? Anaqani yoqilsa, anaqasi ko'rinadi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qachon kiradi? 5 minutdan keyin. Buranni sana bahona qilib so'rab kiradi. O'zingiz tushunasiz, yaratdi. Ha, bo'ldi, tushundim. Parol u bilan so'rab kirish. Ha, shunaqa. Bo'ldi, bo'ldi. Ey, voy, men xursandman, qahramon. Mayli, esonaman yetib kelinglar. Mayli, mayli, hay, hay, tamam. Men qara, voy. Voy. Mana qara qizim, buni taqdir deydilar. Mana shu 5-chi kupeda kelayotgan ekan kuyov bola. Hozir chiqadi. Hozir chiqadi. Bitta narsa so'raymiz. Voy, mana kiyimlaringni almashtirib, tuzog'ini kiyib odam bashara bo'lib ol. Iloyim, tinchlik, xotirjamlik. Qizimizni baxtini bersin. Qizimizni baxtini bersin. Yig'lama. Yig'lama. Xo'p. Xo'p, dadasi. Bo'kle. Ishqilib. Ishqilib yuzimizni yerga qaratib qo'yma, qizim. Allah Ekber. Bibi? Kelle mi? Kim? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Uzur keçiriz. Haligi olimpikka kelgan ko'zoyni taqqan bola shu kupega kirmadimi? Yo'q, kirmadi. A, kirmadimi? Uzur. Hajar kelasi bir. Kechiras. Suv bo'lsa ozgina ichib olay. Suv yo'q. A, yo'qmi? Mashin. Mayli. Bor ekan, ichasizmi? Ha. Bor ekanmi? Yaxshi, ozgina ichsam maylimi? Uzr, haligi yugurdim, og'aynimni qidirib chaqib ketdim. Mana. Rahmat senim. O'tirib ich ukam, o'tirib. O'tirib ich tiqilib qolasan, ko'rding? Osh bo'lsin, osh bo'lsin. Uzr, biz o'ta qildim. Yo'q, seni kutib turibmiz. Ne uzr so'raysan sen? Menimi? Seni, seni. Meni ya? Eshikni yop, bolam, eshikni. Beyman. Kir, kir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum, ser salom. Men xala, o'zim tushmasam bo'lmaydiganga o'xshaydi. Yarashganni qara xotin. Yarashdi. Endi bu bolaga o'zichi qopimni kallasini kesib kiygizib qo'ysa ham yarashsa kerak. Chunki bo'y basti kelishgan barno yigit ekan. Hali bu. Alp, alp, maladis. Yaxshi nobiz. Qaragin, bu barno yigit bo'lsa, unga nega to'y yarashmaydi? Meni tushunmadinglar. Men anu ko'zonali bolan qidirib. Yo'q, aka, bu yog'idan xijolat bo'lmang. Biz hech qachon hech narsani noto'g'ri tushunmaymiz. Hammasini to'g'ri tushunamiz. Bu borada optimiz katta, yanishmaymiz. To'g'rimi onasi? Ko'p ko'rganmiz. Ko'p ko'rganmiz. Xullas, men aytmoqchimanki, mana shu ton haqiqatan senga yarashib turdi. Sizga yarashib turibdi. Endi uka, o'zingizdan qolar gap yo'q. Tanishib olsak. Xullas, bu mani xotinim. Men buni eriman. Mana bizani bir yagona qizimiz bor. Chiroyli qiz ekanlar. Ha, chiroyli bo'ladi menga o'xshagandan keyin. Ha, endi mehr bergandan keyin chiroyli bo'ladi qizimiz. Xullas. Ton nimaga? Ton? Ha? Ye. Ha, biz nima bir o'zimiz hurmat qilgan bir yaxshi insonga ton kiygizishga haqqimiz bormi? Bormi? Qani ayt. Ayting. Xo'sh, nima deysiz? Bor. Ana.
Undan chiqdi biz to'g'ri qilibmiz, oilamiz bilan birga shu sizni tanladik. To'nni kiygizdik. Uka, endi bir savol. Haligi sal nozuroq bo'lsa ham uzuru. Yoshingiz nechida edi? 23 ta. 23 ta? Endi ukam shu bizani qizimizning yoshi 32 da de uka. Nima qildi? Zato chiroyli qiz ekanlar-ku. Farqi yo'q-a buni? Yo'q, farqi yo'q. Men boya kirib kelganda bildim buni. Mashi istara, mashi ko'zlarga, mashi og'izlarga qarab turib, men bildim bu tushunadigan bola ekanligini. Tushunadigan bola dedim, chunki palagi toza-da bu bolaning palagi. O'tog'il, xorras, xorras. Endi nima qilamiz? Hozir bitta yaxshilab oshchi qilamiz. Mayli, qanaqa ovqat? Dedingizki bo'lsam qanaqasi bo'lsin? Yo'q, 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 aka, uzr, ozgina shoshib turdim. Unaqada choy poy haligi. Yo'q, yo'q, tiqilib qolaman. Xo'p, bo'ladi, unaqada qani onasi? Qani? Qani duo qilaman? Mayli, xo'p, men o'zim. Xo'p, Nabirali, Abirali, Sabirali, Mabirali ish qilib tomda itarib olganlarni ham ko'ring. Allohu akbar. Maladez bola. Mayli, uzr aka, bora qol endi. Xo'p, ketdik. Mayli, lobar ishdan keyin gaplasharmiz. Bo'pti, ko'rishguncha. Yaxshimisiz? Xormang Laylaxon. Salomat bo'ling. 5 minut qani ko'rinmaydi. Umi, yaqinda chiqib ketdi, zarur ishim bor degandek bo'ldi. Hey. Laylaxon. Maqtashmasu, ishga bo'lgan mehringiz qoyil qolaman lekin. Ayniqsa, menga yoqqan narsa zamonaviy kiyimlarni kiyishingiz. Tabassumingiz, xodimlarga bo'lgan munosabatingiz, keyin mijozlar kirib kelganda shirin so'zligingiz, soddaligingiz, men bunga lol qolaman, 5 baho. Madaniyatingizga ham gap yo'q lekin. Rahmat. Ayrimlar o'rnak olsa bo'lardi sizdan. Assalomu alaykum, Dirshod aka. Yaxshimisiz? Lekin mana bu. Turqsov. Menga yoqmaydi umuman, bilasizmi? Meni sizga maslahatim, u bilan kamroq gaplashing. Sal kallasi ham joyda emas u bolan. Uni ustiga madaniyat nol. Paxam parosatni gapirmasa ham bo'ladi. Endi Laylaxon, bu gaplarni bekor gapirayotganim yo'q. Sizda chiroyli kulib yuradigan qizga ertaga qizarib yurish umuman yarashmaydi. Ehtiyot bo'ling undan. Bilasizmi? Qizlarga ham juda yomon qaraydi. Bu xotin bozov. Mayli. Keyinroq gaplashamiz. Bora qolay. Kelib qolsa oldimga chiqsin. Xo'p. Voy, sanchi, oliy ma'lumotlisan. Abro kelganda bir haligi gaplashib o'tirishib bilgan qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ruchkayla yo'q mabodo. Maktabda o'qigan, ruchkam bo'lmagan. Yo'q, to'g'ri. Tushundingmi? Qizim, daftarchi, daftar yo'q mabodo. Xo'p degan. Kechirasizlar, daftaringlar yo'qmi? Voy, uka, sen bizani ko'payda nima, sonichning bozori ko'ryapsan, ha? Bor toshing tere. Voy, sanchi, agar bu ketishingda bo'lsa, men Qahramon akaning o'g'illari edim. Nima qildi? Biza nima qilaylik endi Qahramon akaning o'g'li bo'lsak, ha? Bor toshing tergin dedim uka. Tushundingmi? Ana u kuni o'yin borgan ekanlar-ku sizlarnikiga. Shunga endi Qaysi? Ana Buxorolik qahramonning o'g'limisan? Ha, ha. O'g'illariman. Jiplari bor-a? Ha, ha. Voy. Buni qara, qahramon ekanning o'g'li. Alo, alo. Haligi. Uka, 5 minut mashinada bo'lib tura olasanmi? Shuna o'tib kelay hozir. Bir joyga o'tib kelay. Kutib tura olasan-a? Ha, lochin, lochin. Qara, qani qoshiq qara. Burunni chi. Ha, bu qirra burunni qara. Lochin o'zginasi barno yigit. Menimchachi, bu bolaga qo'riqchining kiyimini kiydirib qo'ysa ham yarashsa kerak. Rahmat. Aka jamoa, atolla muborak bo'lsin. Avvalo desa, qani ilohi amin. Shiqilib Nabirali, Abirali, Sabirali, Vabirali, Kabirali bo'lsin. Allohu akbar. Aytganingizga salomat bo'linglar. Ha, vali? Yaxshimisan? Zo'rman. Qani narsalarim? Nasibani adresini aytib oldim.
Ber, narsalarim ber, bu yoqqa dedim. Deyma, deyma dedim. Ber, yerdirsin et. Şu kereyimdi. Kere bu soloqa. Hurmatli yo'lovchilar, 18-chi Toshkent-Buxoro yo'nalishidagi tezyurar elektropoyezdi 1-chi yo'ldan Jizzax shahri vokzaliga yetib keldi. Voy! Voy, Jizzax! Ishxonadan yana. Jizzaxda bo'lsam qanaqa boraman, ixvali. Hala, ilo? Alo, qayerdasiz? Menmi? Jizzaxdaman. Xo'sh, qachon kelasiz? Bir ikki soatda borsam kerak. Tinchlikmi ish qilib? Ha, tinchlik, tinchlik. Kelasizmi? Bo'ldi, bo'ldi, boraman, boraman. Iltimos, yo'lligim bildirmay turing. Menga qarang, qachongacha sizni qutqarishim kerak? Siz meni ham o'zingizga sherik qilyapsiz. Bu Alo. Alo, eshityapsizmi? Alo. Laylo, bu oxirgisi, ishoning. Bo'pti, kostyumingiz qayerda? Stol tagida. Qarang, bu oxirgisi. Rahmat, Laylo. Ale! Qaytibdilar-da, ha? Hisobotni qachon olib chiqasan, xo'jayin so'rayaptilar. Insoping bormi o'zi? Menga qara, 5 minut, 5 minuting qachongacha davom etadi? To'g, menga qara. Uyalyapsanmi? Lekin mana mana shu uyalishing mardlik hisoblanadi, bilding? Mana mana shu tomonlaringni hurmat qilaman, ukam. Hali boshingdagi shapkalaringmi, sharflaringmi juda ham o'zingga yarashadi-da. Bo'lar ekan, ukam. Laylo qani, ko'rdingmi uni? Bir gap aytaymi? Menga qara. Hech sezmadingmi? Shu Laylo oxirgi paytlar bor-u. Hali tirob bo'lib qolgan. Tushunmayman-ku. Nima desang tirjayveradi. Undan keyin bilasanmi? Kulib muomala qiladi. Nima desang miyig'ida kulib qo'yadi. Jiddiy gapirsang ham kulaveradi. Ana u kuni shu kulganiga bir choyga taklif qilaman deb qo'ng'iroq qiluvdim. Yo'q dedi. Nas qilishini-chi? Nimanga yo'q deysan? Nimasiga yo'q deydi? Tovba qildim. Men hammani taklif qo'rmayman choyga deb. O'zim uni yurishini ko'rganmisan? Torshimli kiyib oladimi? Haligi ko'nelik kiyib oladimi? Tor-tor. Bo'yanishlari ham bir g'alati. Na madaniyat, na haligi bir to'g'ri muomala, na bir parosat, hech narsa yo'q. Nol. Ha, men bu gaplarni nimaga gapiryapman? Sen ham buni kulganlariga laqqa tushib o'tirmagin menga o'xshab. Ehtiyot bo'lgin. Ha, aytgancha. Hisobotni tez olib chiqib bergin. Qanchada olib chiqib berasan? Qara lekin, 5 minutdan keyin kutaman xonamda. Hop. Alo, qayerdasiz? Hali ham Jizzaxdaman. Sal qoldi sizni deb qo'lga tushishimga. Bo'ling tezroq. Xo'p, xo'p. Ha, bu 5 minutdan o'tib ketdi-ku. Ali. Bu Ali. Ala qani? Jizzaxda. Jizzax haligi Namangan, yo'q, yo'q, Samarqandda. Ha. Mayli, yuraversin. Sizmi deysiz, boya bu yerda o'tirgan? Ha, men edim. Bilasizmi?
Men razilman. Men xudbinman. Men yolg'onchiman. Bilaman. Undan tashqari haligi pu menga. Haligi nimaga deysizmi? Nimaga? Haligi men shu yerdaligingizni bilardim. Haligi siz Layloligingizni bilib turib hazillashdim. Haligi bilasizmi? Shu yerdagi xodimlardan so'rasangiz, meni qanaqa hazilkashligimni aytib berishadi. Endi haligi mayli. Mayli bora qolay. Mabodo Laylo kelib qolsa, Ali kelib qolsa, aytarsiz hisobotlarni olib chiqib berar. Ha, xo'pmi? Xo'p. Xo'p. Aytaman. Tushundingizmi meni? Jonim, seni yigiting haqiqiy erkak bordi-yu, yo'limdan lubboy bola chiqib qolsa bor-ku, bu qiz meni sevgan qizim deyishdan qo'rqmayman. Eshityapsanmi? Qo'rqmayman, chunki sen menga yoqasan. Jonim, yoqmaganingda seni men shunchalar sevarmidim-a? Bilasanmi, jonim? Alisher aka! Voy! Ha, nega to'xtab qolding? Alisher aka! Kechirasiz aka. Sinimni shuna o'tkazib yuboring. Sani singlingmi bu? Ha, meni sinim bo'ladi. Radnoy singlingmi? Radnoy sinim. Oy, shuna o'tkazib yuboring. A bu prichoskang ham singlingga yoqsa kerak, stilni. Yoqadi aka, yoqadi. Iltimos, o'tkazib yuboring. O'ting singillari. O'ting. Ko'rdingmi jonim? Muomila qilmaganda yay borardim. Nima? Yo aka, muomilani yay borar ekansiz deyman deb. Muomilani yay borar ekansiz. Ketdik. Ayoqqa. Maylim o'tib ketsam o'sha. Ayoqqa o'tasan. Nasha tarafga. Shunda qorningiz ko'tarib turyo keltiraman. Rahmat. Hozir bitta dumaloqroq bola keladi-da, kelsa mashinani ko'tarmasiz. Nanan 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 nanan. Hoy, hoy aka, to'xta, menga qara. Ha aka. Singlingga choy olib ketyapsanmi? Choy. Voy. Qani ukam, menga ham bir piyola choyingdan quychi. Bo'ldi aka, gap yo'q. Oldini yaxshilab o'tirib olchi mana bu yoqqa ukam. Xo'p aka. Men qara. Men uchun 10 minut vaqtingni ajratasan, tushundingmi? 10 minut? 10 minut. 10 minut vaqt. Nima qilamiz aka 10 minutda? Ha, shashka o'ynaymiz ukam, shashka. Qo'rqma, shashka o'ynaymiz. Oyog'ini cho'zib yotib jonga tegdi. Shunaqa demaysizmi aka? Bo'ldi. Tak, birinchi men yuraman. Mana aka. Ukam, oldin oqla yuradi, oqla. Iya, uzr, mana. Endi seni galing. Xo'p bo'ladi, mana. Mana. Mana bo'lmasa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Rahmat, yaxshi chidasa bo'ladi. Uzr, men suvingizdan shunday ichyapsam, menim chaqirib ketdim-da, ancha yugurdim. Suvni qop qo'y bu yoqqa. Yo, men san'atkorman-da, haligi shuni aytaman, Buxoroda to'yim bor edi. O'shanga haligi Ha, xopizmisan? Ha, shunaqa. Bitta sho'xidan eshitdingmisan? Jonli ijroda. Eshitdingmi sho'xidanmi? Qo'yasizmi? Ha, qo'yamiz. Qani xofiz, ayting, telefonga bir olib qo'yilik chiqani. Ha? Janam bo'laman. Shartmi-ki, o'ki? Ha, shart. Kempri qo'lib chiqarib olasiz-da? Ha, yo'q, ey. Zvizdov kitarganman-da. Janam bo'laman deb hammani kuydirasan. Ha, xofiz, barakalla. Bu vazirlar. Estradingizdan bo'lsin, xofiz, shohrog'idan. Ha, zamonaviymi? Hali bo'ling, xofiz. Allan ketmut, mut. Allan ketmut, mut. Allan ketmut, mut. Allan ketmut, mut. Ovozi yaxshi ekan lekin, o'g'rimizni birga olib ketamiz, ashula aytadi. Allan ketmut, mut. Assalomu alaykum. Ko'zoynakli olimpiyaga kelgan bolalar ko'rmadingizmi? Allan ketmut. Vali, nima qilyapsan bu yerda? Seni vagon qidirib yuribman. Turoningdan ketding. Chanqab ketuvdim. Bo'lchiq kupedan. Yo, hech qayoqqa chiqmaydi bu. Aka, shoshib turding, ketmasak bo'lmaydi. Qani turoningdan ketdik. Qayoqqa? Toshkentga? Bu Toshkentga emas, men bilan Buxoroga ketadi.
Yo, haligi zarur ishimiz bor edi. Bo'l, tur vali. Tushunmadingmi? Yo. Tushunmadingmi? Endi aka shosh turdi, ruxsat bersangiz. Nima, gapimni tushunmadingmi deyman? Bo'ldi, bo'ldi, tushundim aka. Siqilmay faqat o'shimga. Ko'ra o'sha yerda. Bo'ldi, kutib turamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir chiqaman. Bo'ldi, chiqasiz. Davom eting, Xopis. Bilardim qaytib kelishingizni. Shodam bo'lsin, Xopis, sal shu holda. Shonda, shonda, marvat, qo'ying aka, qo'ying. Xopis, shonda. Marvaritlar bo'yningizda. Ko'nglingizda ayron chiqiz quygilendi ayroningdan. Ayron chiqiz. Rahmat. Hozir Shohroqdan bo'lsin, Xopis. Shohroqdan eshitaylik. Ha, Xopis, yashang. Yaxshi aytar ekan, o'zi gap yo'q ekan. Buxorogacha hali ko'p ichasiz. Mana. Mana bor ekan. Arazam, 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 yashang. Xalaqit beryapsizlar, ey, jimilar, ey, iltimos. Yetuvar, yetuvar. Xopis, bor berma. Alo. Yashang. Ovozingda. Tushunmadilaringni yo tushuntirib qo'yaymi? Belidagi. Xopis bo'lgandan keyin aytadi. Bor tulib bor belidagi. Bu ashulaning unga borib eshit tushundingmi? Oldim menda kashuni tushib o'rganmagan, keyin taqillar ekan. Sizni o'ningizda bo'lganda chidolmasdim, Muli aka. Chidolmasang chi? Sizdagi gapdan yo'qdi aka. Ko'p yashang, Xopis. Barakalla, yo'qotdingizga rahmat. Nima tushunmadilaringmi yo tushuntirib qo'yish kerak sizlarga? Keling aka, o'zingiz tushunmayapsiz-ku aka. Ertaga Xopizi Buxoroda to'yi bor ekan. Xalaqit bermay repetitsiya qilyapti. Ertagachi mening sumoyim bor Buxoroda. Men ham repetitsiya qilib olishim kerak. Qani aytashulayni. Yo'q. Aka, aka, mana ko'rmasin, mana ko'rsatdim. Uchilib, uchilib. Ay, oyog'im, oyog'im aka. To'xta. Ha, vale, to'xta dedi. To'xta, vale. Xopis, to'xta, o. Vale, to'xta. Ko'p yuramizmi hali? Charchab ketdim. Poyezddan ham sakradik mana. Pishkom ham ketyapmiz. Hammasi seni deb bo'ldi. Shu nasibani adresini so'ravermaganingda Toshkentda yurgan bo'lardi. O'zing-ku nasibani adresini ko'rsatganingda o'shanda. Men hozir nasibam uyda o'tirgan bo'larmidim. Balkim uchrashib yurgan bo'larmidim. Voy, baxtli hayot kechirayotgan bo'lardinglar. Paket? Qayerdan olding? Ha, anu mashinaning ichidan oldim. Nimaga bir o'r narsasini so'ramay olasan? O'zi o'tqizmadingmi mashinasiga? Keyin oldim. Baqol. Nima bor ekan ichida? Bilmadim, zarga o'ralgan ummi? Zarga o'ralgan? Ha. Bo'pti, o'zi kelib olib ketadi. Yur, boshimizga balo. Och ko'rmaymizmi ichini? Yo'q, yur. Ha, mana ketyapman, ketyapman. Voy, o'rtoq Buxoro juda ham chiroyli ekan-a. Olib chiqayotganingga rozi bo'lgan o'rtoq. Yoshligini esladim-da. Bo'ldi, tush. Shu yerda tur. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akalar Toshkentga taksi qayerdan yuradi? Toshkentgami? Hozir o'ngga yurasiz. Keyin chapga qaytasiz. U yerdan yana chapga qaytasiz. Rahmat. Mana bu yerdan yuramiz, keyin chapgami? Yo, oldin to'g'riga yurasizlar. Ha, shu yerdan chapga. Yo, yo, avval o'ngga. Ha, oldin to'g'riga. Xo'p, rahmat. Yaxshi o'tirsanmi? Yur. Choy icholaylu. Qanaqa choy yur? Choy icholaylu bir piyola. Yetdi. Ey, qo'y var, ey, ko'rganlar yosh bola deb o'yladi-yu. O, sen yosh boladan ham battarsan, xo'pmi? Minoraga ham chiqib baqiradimi? Tushib ketsang nima bo'ladi? Ha, mana telebashnaga ham chiqib baqirganman-u, tushib ketmaganman. Ey, yur, oldimga tush. Ey, qo'y var dedim. O, bo'ldi, uyga ketamiz. Mashinada ketamiz.
o'zimga turaman. Men bilan ketasan, Toshkentgacha mashinada olib ketaman. Ana taksi, yetib kelding. Yur. Yonida pul yo'q ekan. Telefonni tashab ketaman. Assalomu alaykum aka. Vaalaykum assalom. Toshkentga yurasizlarmi? Ha, yuramiz. Tur. Haligi Toshkentga qaytmoqchi edik. Bo'ldi, olib qo'yamiz. Tur dedim. Nech pul? Ikkovingizga 150 ming so'm bo'ladi. Akajon, Xitoyga emas, Toshkentga dedim. Men ham Toshkentnikini aytdim. Bo'pti, faqat boshqa odam olmaysiz. Kelishdik, gap yo'q. Shu yerda tur. Xo'p. A bo'pti, yura qol unda tezroq. A bo'ldi, hozir shoshma. Iye. Qo'limni qo'yib yuboring aka. Infinity. Yo, noto'g'ri tushundinglar. Ijolat bo'lmayman bo'lib turadi. Vali! Fuh! Esi joyda mı o'zi? Taqilatish kerak-da. Uzr aka, bemalol. Bemalol, bemalol. Kechasi aka, Olimpik 2 bo'lgan bir yigit kirmadimi? Umi, kiyini bo'ldi. Ha? Ana umi? Qali. Ha, zo'rmi? Ha? Pulini to'laysizmi? Yo, siz hisoblamay turing, kiyimlarni hozir olib beraman, aka. Nimaga bu kiyimlarni kiyib olding? Yaxshimi, zo'rmi? Qani bo'l, yo'q. Ma'mun nech pul turishini bilasanmi? A-a. Esing joyidami, nimaga yechar ekanman? Nazib oldiga nimada boraman yetsam? Men kastimni yechib beraman, vali. Yecha qol, o'rta, odamni sharmanda qilma, qimmat turadi bular. Yo, men duxoba kastim kiymayman. Yechib ber dedim. Yechmayman. Yechib. Yechmayman. Yechasan. Yechmayman. Yechasan dedim. Yechasan. Yechmayman. Yechmayman dedim. Yechmayman. Yechmayman. Mana, mana, mana. Mana, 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 mana. Qatnashiman, mana. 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 Bo'ldi, bo'ldi. Mana, kirlar turib qolar, mana. Mana. Hamma yog'im kir, mana, turib qolar, chiqarib tashiman. Aka, dabdalasini chiqarib tashadi-yu. Endi olmasangiz bo'lmaydi. Nech pul turadi hammasi? 480 mingmi? Bemamuram. Siqilma o'rta. Bu kiyimlar nimaga olganimni bilasan-u? Nimaga? Annasiba oldi, qana qilib boraman? Yangi kiyim kiyib borishim kerak-ku. Xadib siqilavermagin. Mana, senga ham narsa oldim o'rtoq, mana shilayapti. Mayli, har tugul. Shunisiga ham shukr. Lekin buni nasiba bilan uchrashib olganimdan keyin beraveraman, xo'p? Mana mana bu yerda skidkalar yozilib turdi. Keyin safar Buxoroga kelsang, shu magazinga kirsang, skidka qilib berishadi. Rahmat, boshqa kelmayman bu yoqqa. Pulimiz ham qolmadi. Qornimiz ham och. Uf, o'zi nimaga ham seni ketingdan keldim-a? Orqangdan yurinman qachondan beri. Bolasini yo'qotgan xotinlarga o'xshab. O'zim ham aytdim, nima endi oddiy bir sim kartani olaman deb, meni ketimdan kelish shartmidi shu yerga? Tashab keturmaysanmi? Oqibating yo'q ekan, a? Sim karta? Ha? Nima bu? Sim kartami? Ha, Beeline, okey mana. Qani ko'rsatchi? Qani kiyogan shapkasini ko'ryapsizmi, qora? Qora? Sariq qora. Yo'q. Qanaqa nomer bu? Bu nomer zlatoy nomer, okey? Qani ko'rsat? Esda qoladigan zlatoy nomer. Yo'q.
950-83-47. Zalatoy nomirmi shu? Qaytarchi? ¿950-80-47? Ha, rahmat. Qancha deyapsan ki? 20 000 balansi bor. Ye, sal balanu. 5 000 sim tamam vassalom. Men Toshkentga yetib olishim kerak, majbur. Ye, 5 000 bilan Toshkentga yetib olasan. Poyezddami? Yo'q, pishkom. Ma'qulmi? Oling. Ey, mana pul. Rahmat. Yomon bo'lmadi, o'rta? Ha, o'zichi. Sen bilan birga ishxonangda ishlasam bo'larkan. Ha, rosa bo'ladi. Ha, bo'pti-da, boriga baraka. Bu yerda nima qilamiz? Yarimtadan sho'r ichib olaylik, qora ochib ketdi. Keyin xudo xolisa, taksiga o'tirib Toshkentga ketamiz, ha? Yaxshi. Qayerdagina? Kimdan so'rasamikan? 2gami? Ha, 2g. Sen hech nima zakaz qilmay tur, men o'zim kelib zakaz qilaman, xo'pmi? Birga ovqatlanamiz. Bo'pti, hozir kelaman. Ha. Ofitsiant. Labbay. Bu yoqqa qarang. Hozir aka. Nima bor ikkinchida? Hozir. Nima buyurasiz aka? A? Nima olib keling? Hozir. Nima ovqatlar bor o'zi? Yaxshilab pishir bolam, yaxshilab pishir. Yarimta sho'rva bilan 5 choyni choy ichsa Toshkent. Rahmat. Marhamat, osh bo'lsin aka. Voy. Vali. Ke o'rta? Men senga aytdim-ku, zakaz qilmagin deb. Men zakaz qilmadim, shunchaki ovqat taklif qildim, xolos. Ah, shashlikni hidini. Qanaqa odamsan, qanaqa odamsan? Oddiy odamman, oddiy. Ayni paytda dalli vreme och odamman, och odam. Undan ko'ra ovqatga sherik bo'l, senchi. Kel mehmonim bo'l o'rta. Ha, qisilmang, jo'rajon, qisilmang. Ber Buxoroga kelib qopsiz. Deydigan odam o'zi o'rta. Aka, ovqatlansang-chi. Hozir boru. Bundan keyin, ovqatdan keyin yana shokoladli to'rtam aytib qo'ydim Coca-Cola bilan. Uyga yetib olguncha yana yo'l pul deb ketamiz, o'rab beringlar deb 8 ta bedana bilan 20 ta shashlik, keyin 2 ta to'z zakaz qilib qo'ydim o'rta. O'zimiz bilan olib ketamiz, mabodo yo'l pulni qolib ketsak. Shunaqami? Ha, shunaqa. Ma, zahringi. Ey, namchi jahl qilasan-e? To'xta, bitta o'zim yeyman shuncha ovqatni. To'xta dedim senga. To'xtagini. To'xta dedim senga. Nima? Shunga shunchami? Nima qilib ovqat zakaz qilsam? Hamma narsani hamchi chegarasi bo'ladi. Nima qilganingni bilasanmi? Shu pulni qanaq topganimizni bilasanmi? Ko'chalarda yalinib yurdik. Bilay oling, simkart oling, simkart oling deb. Ha, nima? Kim olding, bir og'iz gapirdimmi? Kimning orqasida yuribman bu yerda? Sen orqangdan yuribman. Minnat qilmayman menga, tushundingmi? Minnat qilaman. Minnat qilma dedim. Qilaman. Sen minnat qilmasdan senga. Qilaman, qo'yib o'tdim. Balla. Mana. Nima? Mana, mana, mana senga. Minnat qilmayman, tushundingmi? Mana. Hey! Nima? Nima? Ko'zoyningim qani? Ma. Qani yo'q, yur dedim, qani. Qani, chapa. Nima qildi? Qani. Nega uradi? Qani paket, qani. Qani. Paket qani dedi. Mana shu olgandi. Paket menda edi. Qani bo'lmasa. Aldama. Paket olib ketib qoldi. Aldama dedi. Shuning. Nima
yo'qmi? Sanmi yo'qmi? Ali uzr o'rta, haddimdan oshib ketib qoldim. Meni ham kechir vali. Jahl usti bilmasdan urib yubordim. Men seni oldingda butun umr qarzdorman. Sendan so'rayapman. Qani gapi? Paket qani? U uni, u o'sha kim? Kim? O'sha. Kim o'sha? Kim uni? O'shalar. Kimmi? U o'sha. O'sha bola o'sha. Adashmayapsanmi? O'shalar uni o'kay, o'shalar. Vali. Ana qo'shami? Tanidim. U uni o'kay. Qani? Bu yoqqa. Nima? Voy. Bu yoqqa dedim. Qochib ketdi aka. Tezroq o'shalar. To'xta dedim. Shunmadim, qaraqa paket? Qo'shami? Ha, o'shasi. Suv so'raydi. Yaxshi, mana qani yo'q aka. Omadim deysanmi? Rostdan omadim. Aniq shumi? Yaxshi, qara, to'chniymi? O'zi shu. Mana to'g'ani sen bormaymi? Paket qani? Bilmadim aka. Paket olganim yo'q dedim-ku sizga. Eshitdilaringmi? Omadim deyapti. Ha, shu. Odam qo'rqmay aka. Bunga nima deysan? Paket olganim yo'q. Sendan so'rayapman. Aytdim, olganim yo'q deb. Aldama. Topib berasanmi yo'qmi? Uning ichida bizga kerakli narsa bor edi. Omagan bo'lsam qayerdan topaman, kechroq? Yashirgandirsan-da. Bo'l, gapir, qani paket? Qo'y boringlar, iltimos. Gapir, paket qani dedi? Akajon, mahalladagi do'kondan beraman, bitta paket berasiz. O'g'ayni deb pulim. Qayerda mana senga? Paket qani? Xiyobonni hamma yo'q tinch. Xuddi shunday. Yuqori mahallani ham bir tekshirsak. Mayli, tekshiramiz. Yana u kim bo'ldi? Kim? Tinchlikmi ekan? Qani hayda ketidan? Qani hayda? Hay yigitcha, qayoqqa yugurib ketyapsan? Yugurmayapman. Qochyapman. Qo'lingdagi nima? Paket. Qani olchi bu yoqqa? Mana. O'g'irladingmi buni? Yo'q, mash paket dedim, og'ayni murta shashyapti. Og'ayningga yordam berish o'rniga nimaga qochyapsan? Men yordam so'rab ketdimman. Kimdan? Milisadan. Nima? Nima? To'xta. Yordam berasizlarmi? Albatta yordam beraman. Assalomu alaykum, akam. Va alaykum assalom. Ana bo'ldi, ali. Najbanning adresini aytganingda shuncha qalbi bo'lmas ko'rdi. Ey nasib beri sani. Yur, olding mana nasibamiz. Biz ham borishimiz kerak ekan. Demak, qobil buyurganda. Tushunarli. Boshqa savolim yo'q. Olib ketavering. Xo'p bo'ladi. Qani yur. Xo'sh. Buxoroga xush kelibsizlar. Rahmat. Avvalambor sizlarga katta rahmat. Siz va do'stingiz tufayli og'u furush jinoyatchilarni qo'lga oldik. O'zi Buxoroda nima ish bilan yuribsizlar? Nasibaning uyini qidirib yuribmiz. Nasiba? Kim u Nasiba? Men yaxshi ko'rgan qiz. Uchi, u ham yaxshi ko'radimi? Yaxshi ko'rsa kerak, yaxshi ko'radi. Buxorodan Nasibani manzilini nega qidirib yuribsizlar? Qanday tanishgansizlar o'zi? Qayerda tanishgansizlar?
Nasiba bilanmi? Ha. Nasiba bilan men Amerikada tanishgandim. Bu qizning sehrli nigohi hamon yodimda. To'g'ri, bu qizni bir ko'rganda sevib qoladigan husnu jamoli yo'q edi. Lekin unda har bir o'zbek qiziga xos oddiylik, soddalik, poklik kabi xislatlar bo'lgani uchun u qizni sevib qolganman. Nasiba bilan tanishishimga g'ani og'aynim sababchi bo'lib qolgan. U Amerikaga tirikchilik uchun borgan edi. Men esa o'qish uchun. G'ani kirakashlik qilardi. U har kuni meni yo'l-yo'lakay o'qishga tashlab o'tardi. Qalay, uzr kuttirib qo'ydim. Chiqsi-yo, uxlab qoldingmi? Ha. G'ani yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Mana senga 5 dollar, meni o'qishga borib qo'y New Yorkka. Shu 5 dollarga avtobusda borsam bo'lmaydimi? Ya, bo'lmaydi, o'rtoq, tez yetib olishim kerak. Baribir o'sha to'tasan, og'zim ijozingni olasan, oldida har kuni o'qitasan bitta kampirni. Ha, bo'pti. 5 minut boylab tur. Xo'p, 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 5 minut, xo'p. Man qaytan 2 kishi qo'shilib Manhattanga boradiganlar bormi? Qani 2 kishi bormi Manhattan? Hech kim yo'q, qani ketdi. Qo'shilinglar. 2 kishi bormi qo'shilinglar. Manhattan. $5 benzin quyarkanman-da. Ha, nima qilasan endi boshqa? Quyasan benzin o'rta. Oqibat ham kerak-ku. O'zbekchilik. Musofirimiz har holda. Bolaqo ketdik. Yaxshi. Kamarlarni taqamiz. Oyim telefon qilyapti. O'zing gaplashing. Xo'p. Assalomu alaykum. Xola, yaxshimisiz? Vali, sanmisiz? Ha, biz o'qishdamiz. Qani? We're going to Manhattan. What are you looking at? Get this car going now. Let's go. Now ain't got time. Get it. Put it down. Come on. Step on. Doblalarimiz dars o'tishyapti. Get go. Vali. Eshitaman, xola. There are places to go. Come on, let's go. Okay. Step on it, bro. Oh, let's move it. Okay. I'm in note. Okay. Go already. Xudoga shukr. Qutuldik. Bo'pti, o'rtoq, gaplashamiz. Iya. Anular narsasi qolib ketibdi. Ani bollani. Disk qolib ketibdi. Ha, disk qolib ketibdi. Yekaterina 2. E? G'alati kino ekan-ku. Ber bu yoqqa. Men buni axlatga tashlayman. Yo, ober bu yoqqa diski. Ober? Nima qilasan buni? Axlatga o'zim tashlayman. Ke o'rta. Shuni axlatga kech payti kelam tashlayvoringlar. Ha, yo'q. Men o'zim tashlayman. Tak, o'qishimga ham umid qopti. Universitetimiz bog'ida birpas nonushta qilaman-da, keyin dars kirib ketaman. Keyin shunda kelib olib ketarsan o'rta? Ha, xo'jayin, yo'lim tushsa agar. Ha, yo'ling tushadi, tushadi. Yurgildim. Assalomu alaykum, oyijon. Ha, rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz, oyijon? Dadam yaxshi yuribdilarmi? Rustam o'qishlar bilan charchamayaptimi? Oz qoldi-yu, zerikmang. Xo'p. O'qishlarim yaxshi, rahmat. Hammasi joyida. Hech ham qiynalayotganim yo'q. Men ham sog'indim. Qo'ng'iroq qilganingiz uchun rahmat, oyijon. Xo'p, xayr.
Ketidan aytib olishni xohlaysanmi? Tushunmadim, kimmi? Qizi, qo'ysang-chi, ko'rib turibman hammasini. Ya, men nima qilaman unga yetib olib? Xohlasang yetib olamiz. Shunaqami? Unda nima qilib tursan, yur. Ketdik. Yes. Yes, of course. Thank you. Zo'r qiz ekan-a, qanaqa tanishsam bo'lar ekan. Ey, o'rta, amerikan qizlarga yoqish uchun ha, macho bo'lish kerak. Nima degani u macho? Macho degani bu zamonaviy degani. Zamonaviy bo'lish uchun kovboy bo'lish kerak. Xo'p, rocker bo'lish kerak. Ana o'shanaqalarni macho deyshadi. Macho bo'lsam tanisharmikin men bilan? Tanishadi. Unda macho bo'laman. Ha, bo'la qo, unaqada macho. Oh yeah. Oh yeah. Hello. Everything. How are you? Baby, I'm a macho. Can you hear the telephone, okay? Ha, Rahmat. O'zing yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Oh, hello baby. I'm a macho. I'm a No. Macho. Macho. I mean no vodka. I mean no smoking. I mean love you no. No showman. Okay? Yeah. I love you baby. Come here telephonos, come here. E'tibor bermadi-yu. I like to move it. I like to move it. I like to move it. You like to move it. How are you, baby? All girls all over the world. I'm a macho. Original Don't King Julian, macho. But it's gay man. I love macho. All the girls that move their here. Body. And when you move your body, you know, move it nice and sweet and sassy, alright? Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on model. Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on model. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. I'm a macho! Come here! Yeni itibor bermadi. Vali. Salli havasim keladi. Nimaga? O'zing o'yla. Tinchlikmi? Sen o'qiysan. Ula o'qiydi. Bu ham o'qiydi. Bitta men 1 yildan beri shu yerda ishlayman. Topayotgan pulim o'zimdan ortayotgani yo'q. To'g'ri, bu yerda yomon pul to'lashmaydi. Lekin xarajatim katta-da. Uydiklarni aldab yuribman. Ota-onamni sog'indim. Shunaqa. Siqilma. O'tib ketadi. Yotdikmi? Bo'pti, yotdi, uxlaylu. Aytgancha ertalab voqli turish kerak.
Anu Hasan aka boru? O'sha Hasan aka ertalab saharda nohorga osh beryotdilar. O'g'illarini uylantiryotdilar. Ha, osh qayerda bo'lardi? Brooklynda. Necha kilo damlashayotgan ekan oshi? Yarim kilo. Demak, 7 kishiga ekan-da. Agar hozir yotib ertalab mana bu cho'li uni uyg'otmasa, unda 2 kishi boradi oshga o'rta. Uxla. Yaxshi yotibdi. Yaxshi yotib tur. Vale. Ertaga oshda xassakash bo'larmikan? Ha, qo'shnimiz Michael Parini etib qo'yganman. Yaxshi. Nari mahalladan jo'rsh etib qo'yganman somovorga. Achiqqina ko'k choy ocharkanmiz-da. Bo'ldi, o'tiraversam endi. Unut bu qizni. Boshqa o'zbek qiz chiqib qolar. Qornam ochib ketdi. Ey, menga qara. Bugun bolalar bilan chochma choyxona. Ketdi shu yerda ovqatlanamiz. Birinchisiga gamburger. Ikkinchisiga osh. Ketdikmi? Kechirasizlar. O'zbekmisizlar? Ha? Aha, o'zbekmiz. Yuring choyxonaga. Yo'q, rahmat. Ishlarim ko'p edi. Darslarimni ham tayyorlashim kerak. Vaqtim yo'q. Ha, aytgancha g'ani vali. Tanishganimdan xursandman. Mana, bo'pti, bora qolinglar. Oshingiz sovib qolmasin. Aha. Xo'p, mayli, xayr. Xayr. Ha, ismingiz aytmadingiz-ku? Bu uchrashuv bizning sevgimizga sabab bo'ldi. Boshingizdan ancha qiyinchilik kechiribsiz, Valijon. Lekin xafa bo'lmang. Yaxshi ko'rgan qizingizni albatta topasiz. Ha. Ammo bugungi bergan yordamlaringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar tufayli yirik jinoiy guruhni qo'lga oldik. Doimo shunday vatanparvar, el yurtga munosib yigit bo'lib yurishingizni tilaymiz. Xo'sh, safar qayoqqa endi? Toshkentga. Uyga qaytamiz. Aha. Boshingizdan kechirgan voqealarni hisobga olgan holda sharoit. Ha, aka, sharoitimiz sal chatoqroq edi. Aha. Xavotir olmanglar. Toshkentga bemalol yetib olishlaring uchun sharoit yaratib beramiz. Rahmat aka, katta. Arzimaydi. Salomat bo'linglar. Hay. Yur vali, ketdik. Rahmat. Omon bo'linglar. Yaxshi yetib ol, hali. Yaxshi yetib olamiz, vali. Yetib olmasak chali? Majburlab olib ketaman, vali. Men nasibani topmasam bo'lmaydi. Qanaqa nasiba? Qanaqa nasiba? Bo'ldi, odamni qo'yib qo'ydi, mashtiga keldi. Bo'ldi, ko'rsataman, Toshkent turadi nasiba. Ko'rsatasanmi? Ko'rsatdimi? Voy, maladaya, shuni og'lar aytsak bo'ladi-yu. Yur. Boramiz. Qanaqa? Yur. Hay. Ay, yoshlikni eslab ketamiz. Yur, hayda. Nasiba, nasiba. Nasiba, nasiba.
Nasiban topamiz albatta. Ha, topamiz. O, anu balkonni ko'ryapsanmi? Aha. Mana shu Nasiban uyi. Yur kiramiz. Yo, to'xta. Nimaga? Nasib uyda yo'q. Unda kutib turamiz. Uf. Kelib qolar. O, qanaqa bo'lasan, kelmaydi, tushundingmi? Sabab? Sabab sen butun umr shifokorlar nazoratida bo'lishing kerak. Mana sabab. Buni nima ahamiyati bor? O, buni eshitgan Nasibani onasi qanaqa qilib senga qizini beradi? Mana qanaqa ahamiyati bor? Shunaqa degan? U hozir turmushga chiqib ketgan. Yevropada yashayapti, ikkita farzandi bor. U seni 7 yildan beri 1 gram ham so'ragani yo'q. Sen har kuni so'raysan. Odam bashting keltirib yubording. U seni esdan chiqarib yuborgan, unutib yuborgan. U hech qachon kelmaydi, kelmaydi, tushundingmi? Keladi. Kelmaydi! Bilaman. Bilsang ne bunaqa yuraverasan? Chunki uni yaxshi ko'raman-da, o'rtoq. Yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni boshliq chaqiryaptilar. Chaqiryaptilarmi? Ha, 2 marta so'radilar. Nimaga tinchlikmi? Bilmadim, mish-mishlar yuribdi sizni lavozimingizni ko'tarish to'g'risida. Yo'q. Ha, hamma nozida shu gap, rostdan. Nahotki. Ha. Mayli, bo'lsa chiqib keling, ha? Bo'pti, bora qoling. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Nasib Andrisni to'r o'rto? Ha, how are you? Chiqin. Yo. Sog'alatib bo'lgansan. Gapir, ketdi, matur. Zato do'sting bo'laman. Do'sting bo'laman. Islo, tanishtir o'zingni. Hali. Hali. Vali. Kul bir-biringni qara. Yugurib ket ayoqqa. Yugurib ket otib ekinga.